Gulnora Karimova 6 yil deganda hammasi haqida gapirdi. U xalqdan kechirim so'rayapti. O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Karimovning nabirasi Imon Instagramdagi sahifasida onasi Gulnora Karimovaning O'zbekiston xalqiga yo'llagan murojaatini e'lon qildi. Quyida murojaat to'liq shaklda keltirilgan. Bu mening oxirgi 6 yildagi ilk murojaatim. Mening hozirgi holatimdan tashvishlanib, qayg'urgan va duo qilgan barchaga minnatdorlik bildiraman. O'z ismim va familiyamning mas'uliyatini his qilgan holda, barcha bilib-bilmay qilgan ishlarimning ahamiyatini tushunib yetishga vaqtim bo'ldi. Men o'zimga yanada yuqoriroq talablar qo'yishim kerak bo'lganini tan olaman. Vaqt o'tishi va mushkul vaziyatlarni boshdan kechirib, men avval qilgan ishlarim uchun o'zimni jazolashi mumkin bo'lgan shaxs darajasigacha o'zgardim. Men xalqdan va meni hurmat qilgan, hurmat qiladigan, hozirgi muammolarimni tushuna oladigan barchadan xafsalangizni pir qilganim, ishonchingizni oqlamaganim uchun kechirim so'rayman. Avvalgidek men o'zimni oqlashga urinmayman. Birinchi talab bo'yicha men mablag'larim mamlakat rivoji va takomillashuviga jalb qilinishiga erishish uchun hamkorlik qila boshladim. Umid qilamanki, bu pullar vatanimizga foyda keltiruvchi loyihalarda muhim ahamiyat kasb etadi. Ba'zilar ularning, ya'ni pullarning maqsadsizligi to'g'risida aytayotgan bo'lsa-da, men bu mablag'lar gumanitar loyihalarda odamlar hayotini qutqarishdan tortib, ulardagi yukni kamaytirishgacha, shuningdek, aholining turmushi va ehtiyoji uchun foydali loyihalarga sezilarli ta'sir ko'rsatishiga ishonaman. Prokuratura davlat tomonidan musodara qilingan mulklarim qancha ekanligini aniq ayta olmasligini ta'kidlayotgan bo'lsa ham, O'zbekistondagi faqatgina shaxsiy aktivlarim mening mulklarim qatoridan chiqib, respublika foydasiga xizmat qilayotganini e'lon qilmoqchiman. Ba'zi mahalliy tergov harakatlari davomida ularning qiymati 1.2 milliard AQSh dollariga teng ekani tasdiqlangan. Hujjatlar, hisobot va qaydlar aynan qanday tavsiflangan? Bu tergov o'tkazayotgan tegishli idoralarning vazifasi va mening unga aloqam yo'q hamda nazorat qila olmayman. Yana bir narsaga lik kiritishni xohlardimki, Shvetsariyada muzlatib qo'yilgan pullarni yo'naltirish faqatgina menga bog'liq masala emas. Bu men qurdirgan yirik kompaniyalarni ham qo'shib hisoblagandagi barcha aktivlarim. Ularda O'zbekiston bo'yicha 15 ming odam ishlagan, ularga boshqa mamlakatlarda ko'plar da'vogarlik qiladi degan Gulnora Karimova murojaatida.